Hello do'stlar, men o'sha do'stlar, Hiko do'stlar. Bugun esa do'stlar kanalimizda reydlar apokalipsiyasi boshlaydi va bu hozir men televizorda ko'rib chiqdim. Reydlar apokalipsiyasi 24-qishloqqa kelyapti. Bilmayman qayoqdan bir kelyapti. Parkurist ham. Birinchidan do'stlar kanalga obuna bo'lib, like bos. Yep, tom shift shift. Xo'p do'stlar, birinchidan bizga kerak bo'ladigan narsalarni sizlarga aytib o'taman. Xo'sh, bizga kerak narsalarni naryoqqa qo'yib chiqqanman. Birinchidan taxta chopamiz. Ikkinchidan tosh olamiz zaborlarga qurib yuborish uchun. Uchinchidan esa ko'mir. So'ng esa temir. Temirdan so'ng oltin, oltindan so'ng eng asosiysi almaz броня lar. Do'stlar, shu uchalasini uchala ham bo'lib ketdi. 1 2 3 4 5 6. Oltitasini to'plab olsak va ulardan bir stack qilib olsak kuchli bo'lamiz. Do'stlar, endi qurishga taxtaga ketdik. Birinchidan biz hozir kreativ скачать qilamiz. Hozir kreativni sotib olib kelay. Kreativ. Hozir kelaman do'stlar. Ungacha men kelganimcha obuna bo'lib qo'yinglar. Obuna, like. Xo'sh, jodugardan kreativni olib keldim. Endi esa kuchayish uchun narsalar kerak-da do'stlar kanalga. Ana ham qishloqni topdik-da do'stlar endi. Xo'sh, bular kerak emas. Xo'p, mayli turaversin, hozir olaman. Bizga qaysi tosh kerak? Bizga temir, temirdan necha qavat qilib olsak ekan? Tomorqa bu yerda bo'lsa, mana bu yerdan qurib yuboramiz va bu yerdan 4 qavat 1 2 3 4 bo'lsa, mana xullas shunday qilib bir balolar qilib ketaveramiz. Davay do'stlar, boshladik. Videoni mana bu yerdan joyini сразу qo'yib yuboramiz va videoni va сразу esa do'stlar mana bunday qilib oldik. Hozir naryoqqa ketaveradi, videoni yoqaman. Da do'stlar, shunchasini yopdik hozirgi videoda. Hozir esa yana biroz muncha qilib olaylik. Judayam charchab ketdim. Kreativda oson bo'ladi desam, buni yopish problema. Hozir to'g'rilab olamiz bu yerda kesishgan. Va xullas, hozir esa do'stlar videoni yoqaman. Ana do'stlar, hamma joyni yopib oldik. Endi esa bu tomonni esa endi nima qildim? 1 2 yo'q. 1 2 3 qatordan olib ketaveramiz. 3 qator bo'lsa va bu 3 qatorni ham olib ketaveramiz. Ketdik. Mana bunday bir 3 qator qilib olamiz va qayoqdan jang bo'layotganida tepadan jang qilamiz. Da do'stlar, kanalga obuna bo'lib, like bosinglar. Kanal va cho'tga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Da do'stlar, shuncha qurib oldik. Endi esa do'stlar, xo'sh, chegara bo'yicha qishloqni tomdan tomgacha yo'l quramiz. Da do'stlar, davay bu tomdan tomgacha yo'lni xo'sh bundan qilamiz va unga kirish joyi mana bu yerda bo'lib, mana bunday qilamiz va tomdan tomgacha ketadi va jang kuchli bo'ladi va Shunga qaramay, mana bunga ham o'tib olamiz. Agarda qarroqchilarni kallasi ishlamasa, bundan o'tib keta olishmaydi. Agarda ishlasa, yorib yuborishadi. So'ng bu yoqqa ketishadi. So'ng mana va bu yerda bo'lsa, mana bu yerda. Bunday qilamiz. Bu yerga narvon qo'yamiz. Narvon qani? Narvon qo'yib oldik. Endi esa bundan bu yoqqa yo'l quramiz. Mana blokni buzamiz. Bundan bungacha. Mana endi bundan главный qilib olamiz-da, do'stlar, главный. Главный. Mana. Mana. So'ng endi shu yerdan xo'sh, mana va bu yerdan ham Yine mana bu yoqdan ham bunday va bo'ldi. Shu yerdan esa birozmoz bo'ladi va bizga tuzoqlar kerak. Tuzoqlar uchun bu yerni galemdan to'ldirib yuboramiz. Galemdan uchun birinchi generatorni sinab ko'ramiz. Da do'stlar, endi razdachik bilan buni bunday qilib razdachikni bu yerga qo'ysak va bitta bu yoqqa qo'ysak ham, xo'sh, mana bunday qilsak galem bo'ladi. Ha, shunday qilamiz do'stlar, har birida bitta-bitta bo'laveradi va uni kuchaytiramiz. Aha. Birinchi mana bu usulni siz kimdadir ham ko'rgansiz. Bu usul artefakt va qishloqida ham ko'rgansiz. O'z videoni Kelishdi. Kelishdi reydlar. Reydlar kelishdimi? Ha, kelishdi. Jang qilasanmi? Davay do'stlar, jang. Da do'stlar, reydlar kelibdi. Endi hamma narsalarni to'g'rilab olamiz. Da do'stlar, elektra ham bu yerda tursin, boraman. Shamolyapman. Endi davay. Jang endi. Action boshladi do'stlar. Qani yubo. Nima bilan endi jang boshladi. Jang qilaveringlar, galemjonlar. Galemjonlar, jang qilinglar. Action bo'lsin, jang action bo'ladi, da do'stlar. Jang action bo'lyapti. Давай, men ham bor. Chacha. Voy, toparga qaranglar. Qopag'on buyoqqa. Galemlar yoyvordi. Galemni yoyishdilar, galemni yoyishdilar. Galemni yoyishdilar. Так, qo'limda olmani yeb olaman va tepadan uchaman. Xo'sh, elitrani kiyib olaman. Elitra, elitra, elitra. Elitra, elitra. Elitra. Mayli. Galemlarim o'ldi. Endi elitra nimaga kiyib bo'lmayapti? Jang bo'lsa jang. Da hamma bir kishi uchun bir kishi kalla qo'yamiz da do'stlar, ketdi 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 ketdi. Da bir bu yer tozalandi, bu yer tozalandi. Xo'sh, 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 xo'sh. Jang yaxkalaring. Ma, padarlanatlar senlarga. Voy, bala so'korishdi. So'korishdi, so'korishdi, so'korishdi. Portlatamiz. Qochamiz endi. Давай. Ugul bo'lsa ugul da, bir kishi hamma uchun, hamma bir kishi uchun ketdi. Jang bo'lsa jang, action ketyapti. Yoyvordik endi. Xo'sh, mana bu yerdagilari to'rt bilan yoraveramiz. Bratlar, qalaysizlar, yaxshimisizlar? Yaxshi suvda cho'milyapsizlarmi? Yaxshi o'ylasizlar hozir. Hech narsa bo'lmayapti. Men sizlarni ko'rmadim, sizlar ham meni ko'rmadingizlar. Brat. Qo'l shunaqa bratishkalar chiqaveradi. Davay, davay. Ketdik. Panada yashirinib o'tiraveramiz. Manzarani qaranglar, manzarani. Jibbay. Urushmadi. Yurda. Kellaring. Chalg'itib kelaveraman. Kellaring. Chalg'itib kelamiz. Men bu yerda mashiniklar, mashiniklar, mashiniklar kelinglar. Chiqamiz hammamiz, hammamiz chiqamiz. Chiqmasak ham bo'lmaydi, bo'lmaydi ya bo'lmaydi, bo'lmaydi ya bo'lmaydi, bo'lmaydi ya bo'lmaydi, bo'lmaydi ya bo'lmaydi. Chiqamiz bratishkalar, bratishkalar, yaxshimisizlar? Brat, brat, bratishkalar, brat, brat, bratishkalar. O'lishmadi. Yana bitta tegdi. Uxti. Jangmisan, jang bo'lyapti. Action ham boshlanyapti va action juda ham qiziqarli bo'lyapti va kanalga obuna bo'lish esdan chiqmasin do'stlar. Do'stlar, kelinglar, kelinglar, hamma ritlar kelsin. Ketdi. Chacha, bu yoq keldi. Turib yuborasan, tushundingmi? Kel bu yoqqa. Tormor qilib yuboramiz. Kalbosh, qalaysan? Kalbosh, biroz mos yonib ol. Kalbosh, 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 kalbosh. Kalbosh, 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 kalbosh. Da do'stlar. Bitta odam qolibdi. Da do'stlar, video. Mana do'stlar, mana bu yerni shunday jang qilibmiz. Vashi cho'tki ketdi jang. Da do'stlar, kanalga obuna bo'lib, like bosinglar.